investitsiya va tredingni qanday farqi bor biz e, treding investitsiya haqida ko'plab videolarni ko'ramiz yoki ma'lumotlarni beramiz lekin ko'pchilik buni ikkalasini farqiga bormaydi investitsiya haqida oldingi videolarimizda tanishtirib o'tdik ya'ni kelajakda foyda olishimiz uchun qilinadigan amallar bu investitsiya hisoblanadi ya'ni treding bu sodda qilib aytganda bu savdo qilish inglizcha so'zidan olingan ya'ni trade so'zidan olingan oddiy savdo qilish bularni sodda qilib tushuntiradigan bo'lsam siz bir gektar yer oldingiz va u yerga ko'chatlarni ekdingiz misol uchun olma daraxti ekdingiz olma daraxti mevaga kirguncha kamida uch yil vaqt ketadi va kelgusi besh olti yetti yil mobaynida siz daromad olasiz undan va bilasizki ungacha bo'lgan muddatda siz hech qanaqa foyda ko'rmaysiz endi trading qanaqa trading siz tayyor olmalarni olasiz va uni iste'molchiga sotasiz va hozirni o'zida siz olib sotishlar evaziga siz daromad qilishingiz mumkin albatta ikkalasini ham plus taraflari va minus taraflari bor investingda investitsiyada ya'ni hozir daromad ololmasligingiz mumkin ya'ni kelajakda kattaroq daromad qilib olishingiz mumkin tradingda hozir daromad olishingiz mumkin lekin kelajakda investitsiyadan keladigan daromaddan ko'ra barchasini hisoblagan taqdiringizda ham tradingda ozroq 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 lekin hozirni o'zida daromad olishingiz mumkin bo'ladi shuning uchun o'zigiz qaysi biri sizga ma'qul keladigan bo'lsa tanlaysizda ikkalasidan bittasida o'zizni ishingizni boshlashingiz mumkin bo'ladi